acaga assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli do'stlar va youtube kuzatuvchilari sizlar bilan yana men har doimgidek asilbek o'z kanali admini asilbek bo'laman azizlar bugungi videoimda ko'pchilikni talablariga binoan shu savollarga javob berishga harakat qilaman albatta bir yilda 2 marta bo'g'oz qo'ydan daromad olsa bo'ladimi bola olsa bo'ladimi degan yani ko'p savollar keldi shu haqida sizlarga video murojaat qilib sizlarga yo'llamoqchiman bir yilda ikki marta bitta qo'ydan bola olsa bo'ladi faqat ozgina qiyinchilik bo'ladi sababi u qo'yimiz to o'zi birinchidan o'ziga immunitetini organizmini to'ldirib ulgurmasdan уже сразу ikkinchi bolaga bo'g'oz bo'lib qolganda jicha qiynalishi mumkin shu sababdan azizlar iloji boricha bir dona bir yilda bir marta bola olish kerak sababi e, birinchida tuqqan qo'zisi juda ham zo'r tug'iladi chunki organizm уже o'ziga yetarli darajada уже sutni yetkazib beradi agarda ena уже qochib qoladigan bo'lsa bo'g'oz bo'lib qoladigan bo'lsa u bola e, zo'r rivojlana olmaydi sababi уже suti qochadi enani shu sababdan u qo'zimiz ham jiccha nima desam bo'ladi qang'irroq qo'y bo'lib yetishishi mumkinda haligi hozirgi tilda aytganda azizlar shuning uchun iloji boricha bir yilda bir marotaba bola olib sog'lom bola va chiroyli bolani katta qilib o'sha uch oy to'rt oy davomida ona sutiga to'yib emsa haligi qo'zi ham kelajakda zo'r qo'y bo'lib yetishadi azizlar endi bir yilda ikki marta bola olgandan keyin ikkita bolasini minimalka hisoblaganingizda 500 ming so'mdan 1 million so'mga sotsangiz bir yil davomida u qo'yimizni misol uchun bir dona qo'zini o'sha bir yil davomida boqiladigan bo'lsa, kerak bo'lsa 2 million yoki 1.5 millionga е sotsa bo'ladi azizlar u qo'zini shu sababdan iloji boricha maslahatim bir yilda ikki marta emas bir marta bola olinglar o'zingizni zotdor hisori qo'yingiz qiynalmaydi ham va u qo'yimizni misol uchun qo'zimizdan qiynalmasdan juda ham zo'r katta bo'ladi azizlar yana savollar bor azizlar bu savollarimizda ko'pchilik aytadi qo'ylar e, uchun qanday joylar juda yaxshi bo'ladi bo'g'oz sog'liqlarimiz uchun qancha katta e, o'sha bundan oldingi videolarda ham chiqardim qancha katta joy bo'lsa shuncha yaxshi deb aytib o'tib ketgandim iloji boricha soliq qo'ylarimizga tevasida navesi bor e, yoki bir atrof o'ralgan yoki o'ralmagan bo'lsa asosiysi naves bo'lsa bo'ldi qo'ylarimizga sababi tepasidan chakkao'may suv o'tmasa su quruq tursa bo'ldi azizlar qolgani gektargada ketaveradi katta qancha sogliq qo'ylarimiz bo'g'oz qo'ylarimizni qancha keng joyda boqilsa shuncha уже tug'ishi oson bo'ladi va yengil bo'ladi shuning uchun iloji boricha bo'g'oz bo'go boqayotganlar tor joyda emas kengroq joyda boqsalaring boqishlaringni tavsiya qiladim azizlar albatta bu soliqlarimiz ham taxtali qo'yxonada boqadimi degan savollarga taxtali qo'yxonada boqsa bo'ladi faqat kengroq qilish kerak tayi pol bo'lgani bilan bag'i iloji boricha uzunroq bo'lish kerak azizlar agarda sizga yana bir savolga javob men bilan bog'lanmoqchi bo'lsangiz ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar sizlarga qanday qo'y zaril va qo'y olib kelib berish kerakmi hisoriq qo'ylardan boqaman zot olib nasl lolib ko'paytiraman deganlar ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin azizlar sizlarga qo'ldan kelganicha chiroyli qilib kelishtirilgan narxlarda olib kelib beramiz albatta ellik foizi oldindan to'lov bo'ladi qolganini uyingizga manzilingizga yetib borgandan keyin sizlar bilan qolganini e kelishilaveradi rossiyada turganlar bemalol pul chiqarishlaring yoki o'zi viza kartalarimiz bor viza kartalar, kartalar orqali o'tkazishlaring ham mumkin azizlar faqat ellik foizini oldindan to'lov qilishlaring kerak xudo xohlasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib sizlarga yordam qilishga harakat qilaman albatta yana sizlarda savollar va fikrlar bo'lsa kommentariyda kutib qolaman bemalol aloqaga chiqaverasizlar e, barcha ijtimoiy tarmoqlarda bormiz telegram instagram imo e, barchasidan bor xullas whatsapp ham bor azizlar yana ko'p beriladigan savollarga qaytadigan bo'lsak qo'zilarimizni e, necha oylikdan ajratsa bo'ladi qo'zilarimizni eng kami bilan 2 oyda yoki 3 oyda ajratilsa bo'laveradi ujе yem yebilib o't yeb qoladi qo'zilarim. iloji boricha bir 4 oy enasini yonida sut emib va yem yeb tursa juda ham polvon вобще semiz qo'zilar bo'lib chiqadi shuning uchun iloji boricha imkon bo'lsa juda ham yoshi 3 oy 4 oy 5 oyga olib chiqib turib ajratsa ham bo'ladi o'zi aslida 2 oydan keyin ajratsa bo'laveradi sababi уже o'tib qoladi yema qoladi shuning uchun ko'proq boqilsa yana ham yaxshi bo'ladi azizlar o'sha şey 2 oy uch oydan o'tish kerak aslida va yana savollarimizga keladigan bo'lsak bo'g'oz qo'ylarimizga qanday vitaminlar berib turishimiz kerak degan savollarga yangi qo'y boqayotgan boqishni boshlayotgan akalarimizga va qadrdonlarimizga tavsiyam shuki har olti oyda emlamasini vaksinalarini qilish kerak veterinar maslahati orqali olti oyda bir marta уже dorilarni qilib qorsa judayam foydali bo'ladi sababi bo'g'oz sog'liqlarimizga birinchi oyida ukol qilib bo'lmaydi sababi bola tashlab qo'yishi mumkin iloji boricha o'sha bir oylikdan o'tgandan keyin ikkinchi oyiga o'tgandan keyin o'sha ukollarni vaksinalarni qilishga ruxsat beriladi o'zi veterinar tomonidan bu dorilarimizga keradigan bo'lsak netoki ivirmek e, va qaymoq dorilar bor albendazol degan qaymoq dorilar bor shularni berib borilsa qo'ylarimiz sog'lom va bit kanalariga qarshi har xil ichki organizm jigar qurtlariga qarshi shu dorilarimiz foyda beradi azizlar ishtahasi yanada ochilib 'sh hozirda bir kilo berayotgan bo'lsangiz keyin ikki kilo ikki kilo ye yeydigan bo'ladi keyin hozirda sizlarga yana bir kasalliklarni aytib o'tib ketsam hozirda ko'p kasalliklar chaqa kasalligi yani juda ham ko'p bo'lyapti qo'ylarimizda va qo'zilarimizda og'ziga yara toshib ketish shuni qanday davolasa bo'ladi buni davolash uchun birinchi boshlangandaham mana shu lovlarini atrofi уже yara bo'lishni boshlaydi shuni iloji boricha bo'lishni boshlashiga chiroyli qilib shilib tozalab biron bironta latadami yoki bironi qo'lingizda bir yaxshilab e, spirt bilan abrobotka qilib shilib tashlash kerak buni shilmaydigan bo'lsa og'ilarini ichigadi kirib ketadi azizlar shuning uchun o'sha e, kasallik paydo bo'ldimi srazi o'shani artib tozalab qonatib turib e, spirtlab bir qator hamma yo'g'ini artib yoki har xil atrabotka yog'larimiz bor ishlab chiqqan yog'lar shularni jichaicchada qizdirib turib o'sha yetlariga surkab qo'yilsa azilar o'sha batazil tugab ketadi to'kilib ketadi bo'lmasam agar beparvolik bilan qaraladigan bo'lsa bu og'zilarini ichigadir toshib уже yem yeyolmay qolishi mumkin shuning uchun azizlar iloji boricha shu kasallikdan ham xushyor bo'linglar hozirgi paytda judayam keng tarqalgan bu kasallik shuni oldini olish maqsadida o'sha narsalar qilinsa davolanib ketadi keyin bir qator veterinar bilan gaplashib uni to'kib tashlaydigan dorilari ham bor ukollari bor shu ukollarni ham qilinsa bo'laveradi endi yani qo'zilarimizga boshida bir oylik o'n besh kunlik qo'zilarimizga ukol qilib bo'lmaydi sababi u o'ziga olmaydi organizmiga hhaligi dorini hazm tarqatib orolmaydi shuning uchun o'sha og'zini shilib turib tozalab yuborilsa spirt bilan obrаботka qilib atrabon yog'larini quyib qo'yilsa juda yam yaxshi bo'ladi azizlar yana asosan azizlar oldingi videolarda ham aytib o'tib ketdim jinni aylanma bosh qo'ylardan hushyor bo'linglar hozirda juda ham ko'p bunaqa kasallik o'sha qo'zilik paytida boshlanadi o'sha qo'zilikdan chiqish е ikki yoshga o'tayotgan paytida unchalik e, keng bilinmaydiyu lekin iloji boricha o'sha aytib o'tib ketganimdek tumshug'idan tortib qo'yib qo'yib O'sha qo'yiboveraizlarazilarh o'zi agar aylanma bosh bo'ladigan bo'lsa yiqilib tushadi agarda sog'lom bo'ladigan bo'lsa yiqilmaydi o'zini oyog'ini ushlab tura oladi shu aylanma bosh keyin aslida ko'pchilik shu e, narsani ham aytib o'tib ketsam yo'taldan yo'tal kasalligidan qo'rqadi yo'tal kasalligidan umuman qo'rqmanglar sababi u yo'tal kasallik kasal emas uni bitta o'sha albendazol qaymog'i bor o'shandan o'n grammdan ikki marta ichkizib yuborsangiz bataqata qoladi yo'tal kasalligi ko'pchilik yo'talyapti qo'yim umuman o'pkasi chiqib ketadigan darajada yo'talyapti deydi yo'q yo'q u qo'rqmanglar azizlar u yo'tal kasallik kasal emas asosan u kasallik o'sha e, hattoki jigar qurtida mana shu yertida jigar qurti jigar bilan kasallangan jigarni qurti bo'lsa mana bu yeri qo'yni osilib qoladi shuni ж jigari ketgan deyiladi sababi buni ham yani, davosi bor o'sha albendazol qaymog'i o'sha jigar qurtiga ham davo jigarni qurtini da tozalaydi va ishtahani işte, ochadi u yo'tal kasalligidan umuman qo'rqmanglar azizlar yo'tal kasalligi hozirda shabadalanishdan ko'p kelib chiqadi misol uchun tog'dan kelyapti qo'ylar bizni sharoitga misol tog'ni havosi bilan bizni havoda jiha farqlari bor shuning uchun yo'tal kasalligidan qo'rqmasalaring bo'laveradi keyin kuni kecha komentariyada keldi tog'ni qo'yini uy sharoitida boqsa bo'ladimi albatta bo'ladi azizlar uy sharoitida наоборoт u qo'ylarimiz вщ zo'r bo'ladi sababi ular o'tdan boshqa hech nima yemaganda chunki u e, qo'ylarimiz o't o't va giyohlarni yeb katta bo'lgan yoki o'sha yerda e, yem yurib yurgan ular juda ham hozir tog'ni qo'ylari ortiqcha semiz emas boqadigan ariq qo'ylarimiz bemalol uy sharoitiga e, tog'da yurgandan keyin iloji yo'q a vaksinalarini va ukollarini qiladi nimagaki ular 200 ta 300 ta qo'yda ichida yuradi shuning uchun e, iloji boricha vaqti vaqtida dori ukollarini qiladi bir qator o'sha olayotganingizda so'rab olsangiz e, ukollari emlamalari qilinganmi agar yo'q qilinmagan bo'lsa, o'sha veterinarga borib o'sha men aytib o'tib ketgan не только dori ukollarini qilib qo'yilsa juda e, ham foydali bo'ladi azizlar bemalol uy sharoitida tog'ni qo'yini boqishlari mumkin faqat uy sharoitida boqilgan qo'yni tog'qa olib chiqish juda qiyin negaki tog'da yurolmaydi u qo'ylar podaga e, qo'shilolmaydi shuning uchun uyda boqilgan qo'ylar tog'da olib ketilmaydi sababi o'sha o'zimizda ko'p uyda boqilgan hisoriq qo'ylarni ham tog'qa olib etiolmaydi u qo'ylar umuman kuchi yetmaydi toqqa chiqqani umuman o'zini eplayolmaydi <laughs> shu sababdan podada orqada qolib ketadi yoki <laughs> uncha yem yeyolmaydi <laughs> ozib ketadi yoki o'lib qolib nobud bo'lishi ham mumkin azizlar lekin tog'ni qo'yini uy sharoitida boqsa bo'ladi bemalol azizlar <laughs> sizlarga qo'ldan kelgancha mana shu ma'lumotlarni berib o'tib ketdim agarda sizlarda qanday savol va fikrlar bo'lsa komentariya fikringizni kutib qolaman va albatta ekraningizdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqib qo'ylar zarur bo'lsa ham biz bilan bog'lanishingiz mumkin azizlar bemalol sizlarga xudo xohlasa chiroyli narxlarda dastavkalarni qilib beramiz sizlarga mana shu qo'ldan kelganicha o'zimni tajribamdan kelib chiqib bilganimcha ma'lumot berdim sizlar bilan har doimgidek asilbek uz kanali admin asilbek bo'ldi keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar videoni shu joygada ko'rganlar bitta bittadan like bosib ketishni unutmanglar azizlar ko'rishguncha